Assalomu alaykum, skuter skanning muxlislari, hurmatli obunachilar. Hozir skuter uzda bor skuterlari qisqacha uzoqroq obzor qilib beramiz. Hozirgi obzorimizda Dugal skuterimizda yangilangan modeli, mikrofon ishlayaptim. Ishlayaptingiz. Yangilangan modeli 2020 motor, bunda kolonka, parkovka rejim, 3 ta skorost hamda balo battarlari mavjud. Tezligi 66. Kalonkalari ham bor, garajchi. Mastovadan boshqalash pult va kalitlari ham bor. Bu skuterimizni hozirgi narxi $600 chiqyapti. 20 tali akkumulyatordan 6 ta joylashgan, motor quvvati 1000 yoki 1200 vatt bo'lishi kerak. Orqa bachoylari hamda igartaydi bachoylari zaryadchigi bakovoyi mavjud. Hamda zatniga ham yuradi. Eng qizig'i bemalol 2 kishini sig'dira oladi. Orqaga 1 kishi ketsa, o'tta 1 kishi oldinga o'tib ketishi mumkin ekan. Xullas narxi $600 narxi aytib o'tilyapti. Obodo maqsad olish bo'lsa Telegram orqali zakaz beriladi. 1 minutdan ustam aka endi vaqt topdim. Veloskuterimiz 28 lik 48 ga 12 ta akkumulyator joylashgan. Oldi tortadi, alyuminiyli bo'ladi. 28. Etta buzilsa kak vasat buziladi. Buni narxi $330. Hamda test model skuterlarimiz 5 ta 20 ta akkumulyatordan qo'yilgan, motor quvvati 500 tali. 5 ta akkumulyatorli. Vaslar to'g'rilab boring. Sen orqada vasni veloskuter toshing tez-tez. 50 dan 70 km/soat yo'l yuradi. 5 ta 20 ta akkumulyator qo'yilgan. O'zgarishi orqa amortizatorlar yangilangan modeldan qo'yilgan hamda tilmoz zabir pastavka qo'shilgan. Tomiz bosganda qizillari ham yonadi. Xullas, qarachi, full bakalini narxi $330. Shoshilamiz. Sonlari bu aytilgan narxlar etta yo'lmay qolishi mumkin. Telegram orqali zakaz beriladi. Yoqtirgan modeli skuterlar rasmga olib, ekran screenshot qilasizlar hamda Telegramdan tashlaysizlar. Manzilimiz Marg'ilon Langar yo'li. Metan zapravkadan o'tgandan keyin chap tarafda aylanib magazin. Huachi veloskuterlarimiz $350 tanlab olasizlar. Shuni tanlaysizlar, biz yig'ib beramiz. Yangi Pradeg 0 yurmagan. Yo'l tanlagan skuterlarimizni yangilangan modellari kelgan. Bunda qo'shimcha jihoz. Mana kolonka qo'shilibdi, ZX tomiz qo'shilibdi. Ha, kolonka. Bunda 20 ta akkumulyatordan 5 ta joylashgan, tomiz tizimi bittasi ZX hamda bittasi Tros originaldan qo'yilgan. Ayoq qo'ygan dugalari ham bor. 16 ga 30 balonlar hamda orqa temir qanatli, orqa bachoylari ham bor. Kompleksda zaryadchi bakovoy garantiya qog'ozlari chiqadi akalar. Kalonkasi ba'zi birlarida bor, ba'zi birlarida yo'q. Narxi bir xil, razistasi ham yo'q. $380 hamda $380 kalonkasi bor, kalonkasi yo'q, kalonkasi bor. Svetini tanlaysizlar, qora kulrang. Bo'ldi akalar. Malibu skuterimiz $365 skitkaga qo'yildi. 20 ta akkumulyatordan 5 ta joylashgan, motor quvvati 500 talidan joylashgan, oldi ZX svetomiz, orqa tomiz sistemasi original. Yurish masofasi 50 km'dan 70 km tashkil qilyapti. Maksimal tezligi tabloda 25, o'zi bossa 50 ga chiqqan skuterlardan bitta olib qo'yaveradi. Bitta tezlikni ko'raylik, kelinglar. Mana brend skor. Mana motorni quvvatiga siz mana qanaqa ko'rsating, motorni quvvatini dug'ishga eshitaman. Dovuz balandı. Eşken bu sene dovuz balanla yaptı. Lekin tablo 25 ligeçe turuptu. Bu yanda bazı sabrıları görür şuna kadar. Lekin atak tezligi Narmanli tezliği. Ondan keyin gap zorumuzda 2 skubali $1100 nah çıkarılgan tank model bizdilli skuter. 100 ga atiga 3 litr, 2 litr, 2 litr rasxat yiyapti. Telefon zabiron pastavkalarigacha bor. Oldi orqa ABS tomiz bo'ladi. Telefonga zabiron pastavka. Pultdan yuradi, pultdan qurblanadi. Dokumentlarini chiroyli qilib yozib beramiz mana. Servis xonalarigacha bor. Poli, orqa bachoy dugalari bor. Keyin yangi duga skuterimizni mana taklif qilaman. Redline 10 ni kak bosadi. Motor quvvati 2000 tali korpusda, lekin 1.5 ming. Pashti bir xil razista. Lekin bu narxi $700 akalar. Ammo puliga dostoyni, kolonkalari bor, orqa bachoylari bor, atroflari polnitsa, duga, baloni 12 lik, diska tomizgan. O'ta kuchli, chunki tezligi o'shanga yarasha. Keyin 32 tali akkumulyatordan 6 ta joylashgan. Narigilar 20 talidan 6 ta bo'lsa,
Aka bitta hisob-kitob qilib bersang mana. Kalkulyatorimiz qani? Uchastka kalkulyatordan olib chiqib ketishdi mana. Sizlarga dehqon shaqa tushuntirib beraman. Mana. 28 dollardan akkumulyator mana 20 amperlik 6 ta bo'ladi. 168 dollar, ha? Endi qaranglar. 32 ta akkumulyator donasi 45 dollardan turadi. 45 dollar ko'paytirilgan 6 ta. 270 mana -168. Akkumulyatorning rezistansini o'zi 102 dollar. Bu degani akalar jichcha qo'shib bir yo'la kattaroq akkumulyatorni olasizlar, hamda balon diametrlari undan ko'ra kattaroq, motori vachi katta. Gabarit bo'yicha ham navorot juda kattaroq yuradi bu, lekin tezliklari bo'yicha ham ancha sustroq. Prosta jichcha puldan qochmasdan yaxshiroq narsa hayot qilishlarini taklif qilib qolamiz. Bu ham bitta variant. Xo'p, Nexta'larimiz 350 dollardan, hamda bu skuterlarimiz 350 dollardan, hamda yo'l talamaslari o'sha 380 dollar. Keyin yangilangan model Tesla'miz yig'ildi, sotildi. O'sha yig'ildi, u Tesla'ni uni joyiga qo'yib qo'ying, chiqib qoldi. Yangilangan Tesla skuterimiz, bunda o'zgarishlar old gold svet, orqa panjaralar gold svetli bo'ladi. 20 ta akkumulyatordan 5 ta joylashgan, old orqa ABS tormoz bo'ladi. Jitqis tormoz, tros tormoz bas. Umri jichcha uzoqroq, ancha ham uzoq. Maksimal tezligi mana. Buni 60 ga chiqyapti. 60 ga chiqyapti. Old orqa parvoz. Egartaydi bachoy, hamda orqataydi bachoylari bor. Old setkalari 16 30 balon o'lchami 20 ta akkumulyatordan 5 ta joylashgan, yurish masofasi 50 dan 80 km tashkil qilyapti. Buni akkumulyatorlardan bemalol ko'rib olish mumkin. Xo'sh, akalar qani? Video chiqarmagan uchun iloji yo'q, shunaqa video olyapmiz akalar, bemalol yo'q. Xo'p, yangi Tesla'ni imkon bo'lsa full paketlarini ishlab chiqarish jarayonida, chunki u Tesla'ni yangilangan model. Buni qaranglar akalar. Sizlarning yumshoq ekan. O'zgarish bilindi. Buni qarang, buni qarang. O'chir ovozingni deya. Bunday qilsa o'chyapti mana. NFC kartasi qo'yilgan mana. Bunday qilsa o'chiladi. Bunday qilsa yonadi. Bo'ldi, bo'ldi, bir minut hozir. Bular old jistomiz. Oldoqa pavrot. Yangilangan modelida oldi ikkita yoq qo'ygan dugas bor, mana bu yerda hamda mana bu yerda. Atroflari polnitsa duga. Kak, bunaqa skuter olmanglar, kak, bunaqa skuter olmanglar, kak, duga skuter olmanglar, hammasini unni birdaniga bosgan. Ixcham, lekin navrotlari o'sha skuterlardan qo'yilgan. Bu skuterimiz narxi 550 dollar. Ola skuter prosta bomba. Fonarlarini ham bitta ko'raylikda. Vo. Ol, tomizini qaranglar, redline ham damini oladi, tomizini qaranglar. Tomizni qaranglar farqini. Bir xil. Kak bitur redline ikkisini qilib berganda. Karotchi akalar. Yana o'rganib qolmoqmi? Redline'larimiz 32 ta akkumulyatorli. Ular narxi 800 dollar chiqyapti. Strochni akamizga yana ozod berish kerak. Cho'ntak 250 dollar. Temir qanat 20 ta akkumulyatordan 4 ta joylashgan. Nechta bo'ldi? Bo'ldi, tugatib beraylik.